Assalomu alaykum azizlar, mazali taomlar kanaliga xush kelibsiz. Bugun miksersiz, oddiy usulda judayam mazali tort tayyorlaymiz. Ko'rlarini qatiqli qilib tayyorlaymiz. Ushbu tort uydagi bor masalliqlardan tayyorlanadi. Kamxar, judayam mazali tort bo'ladi. Va bir marta tayyorlaganda o'xshab chiqadi. İşimizni tortni ko'rlarini tayyorlashdan boshlaymiz. İdishimizga 500 ml yog'li qatiq quyib olamiz. Va yarim choy qoshiq soda solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Ishlatayotgan qatig'imiz yangi, sveji qatiq bo'lishi kerak. Qatiq bilan sodani aralashtirganimizda videoda ko'rsatilgandek ko'pirib chiqish kerak bo'ladi. Endi 160 gram shakar, 2 dona tuxum va 3 osh qoshiq asal sovib olamiz. Endi 50 ml o'simlik yog'ini quyamiz. Va yarim choy qoshiq vanilin solamiz. Masalliqlarimizni yaxshilab vinchik yordamida aralashtirib olamiz. Endi 300 gram unni yarimini elakka solib, elab olamiz. Va yaxshilab vinchik yordamida aralashtiramiz. Unni birdaniga hammasini solmaymiz, ikkiga bo'lib, elakdan o'tkizdirib, aralashtirib olamiz. Xamir tayyor bo'lgandan so'ng xuddi shu videoda ko'rsatilgandek silliq holatda bo'lishi kerak. Endi tayyor bo'lgan xamirimizni 6 bo'lakka teng qilib bo'lib olamiz. Shunda ko'rlarni pishirayotganimizda hammasi bir xil chiqadi. Endi ko'rlarni pishiradigan qolipimizni tagini yog'lab olamiz. Yoki oddiy o'simlik yog'idan foydalansangiz ham bo'ladi. Birinchi idishdagi xamirimizni olib, qolipga quyib olamiz va tekis qilib tekislab olamiz. Duxovkani oldindan yoqib qo'yamiz. Qizigan duxovkada 180 gradusda 10 minut davomida pishirib olamiz. Ko'rimiz pishgandan so'ng chetlarini ehtiyotkorlik bilan ajratib olamiz va qolipdan ovolamiz ehtiyotkorlik bilan. Qolipimizni tagini esa salfetka bilan tozalab olamiz va yana tagini yog'lab olamiz. Keyingi xamirlarimizni ham qolipga qo'yib tekislab, qolganlarni ham xuddi shu usulda pishirib olamiz. Ko'rlarni pishirib olgandan so'ng tortga krem tayyorlab olamiz. Bizga 700 gram qo'yiq smetana kerak bo'ladi. Smetanani idishimizga solib olamiz. Va 150 gram shakar solamiz. Yarim choy qoshiq vanilin qo'shib, yaxshilab vinchik yordamida aralashtirib olamiz. Agar smetana sizlarda suyuqroq bo'ladigan bo'lsa, dokaga birinchi solib, 1 soat yoki 2 soat davomida suvini oqizdirib olsangiz bo'ladi. Krem tayyor bo'lgandan so'ng videoda ko'rsatilgandek, shakarlari yaxshilab erib, silliq holatda bo'lishi kerak. Endi ko'rlarimiz sovigandan so'ng chetlarini tekis qilib kesib olamiz. Yoki ustiga dumaloq tarelka qo'yib, tekislab kesib olsak ham bo'ladi. Mana hammasini pishirib, chetlarini kesib tayyorlab oldim. Endi tortimizni yig'ishni boshlasak ham bo'ladi. Birinchi ko'rimizni idishimizga qo'yib olamiz va xohishga ko'ra kalsov kiydirib olamiz. Shunda tortimiz juda ham tekis bo'lib chiqadi. Endi ustiga tayyorlab olgan kremimizdan ozgina solib tekislab olamiz. Ustiga ko'rimizni qo'yib, buni ham ustiga krem solib tekislab, shu usulda, ya'ni shu ketma-ketlikda tortimizni yig'ib olamiz. Eng oxirgi ko'rimizni ham endi qo'yib, ustiga krem solib tekislab olamiz. Va tortni xolodilnikka 5-6 soat davomida sop qo'yamiz. Tortni usti va chetlarini bezash uchun ko'rni chetlaridan kesilgan bo'laklarini blenderga solib, mayda qilib maydalab olamiz. Yoki tortni chetlarini maydalangan pechenye yoki maydalangan yong'oq bilan bezasangiz ham bo'ladi. Tortni 5-6 soatdan so'ng xolodilnikdan olib, qolipidan ehtiyotkorlik bilan ajratib olamiz. Chetiga ham
krem sürüp tekiz kılıp tekizle bolamız. Üstü ve çitlerini ise hoşça göre beze bolamız. Tort üstü ve çitlerini video devamında aytib o'tganimdek, o'zingiz xohlagan boshqacha usullarda bezasangiz ham bo'ladi. Tortimiz mana tayyor bo'ldi. Endi kesib dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Juda ham mazali, yumshoq tort bo'ladi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ring. Retsept sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni unutmang. Kelgusi videolarimgacha ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.